Aynan siz qaysi ijtimoiy tarmoqlardan ko'proq foydalanasiz? Butun dunyo bo'yicha MDH davlatlari orasida O'zbekiston eng ko'p foydalanadigan tarmoq bu Telegram. Shu bilan bir qatorda telekanallarda efirga uzatilayotgan reklamalar aholining qaysir ma'noda noroziligiga sabab bo'lmoqda. Shunday ekan, efirga uzatilayotgan qaysi mahsulotlarni siz ko'rishni xohlamagan bo'lardingiz? Aynan ushbu savol bilan aholiga yuzlandik. Sizni ko'rib turasizmi? Albatta. Ha, siz kuzatishni xohlamaydigan 5 ta mahsulot nomini ayting. Alaga pampers, keyin ayollarniki bor edi. Yana ikkita shuda edi, ismi yo'q. Xo'sh. Reklama birinchi o'rinda Pepsi'niki. Keyin nima desa, Lala Kuniki. Sariyog'larning reklamasini men ko'raman, sidralida chiqaradi. Oxirgisi dorilarniki. Shular. Coca-Cola. Ikkinchisi Pepsi ikkinchisi, chunki hamma aktual, hamma biladi. Reklama qo'yish shart emas deb o'ylayman. Flashki, Flash Energy, 18 plus, Snickers. Televizor ko'rib turasizmi? Ko'raman, qaysi kanal. Ha. Siz kuzatishni xohlamaydigan 5 ta mahsulot nomini ayta olasizmi? Always Powerslar bor, o'shunaqa narsalar xohlamaysizdek. Birinchi o'rinda chunki bolalaringiz bo'ladi. Bizlarningga to'g'ri mentalitetga to'g'ri kelmoqda. İkincisi, matson bolalar. Sifatsiz mahsulotlarni reklama qilishlarini xohlamasdim. Har xil o'yinlarda reklama qiladi. Qamoq, kazino. O'sha narsalardan ham xohlamasdim. Chiqishim. Sog'liqqa zararli narsalarni reklama qilmasin, iloji boricha. O'sha dorilarni reklamasi menimcha boshqa yo'q demak. Men bu qazir kanalni bilmayman. Просто мол она нема еркина проблема слуша шахуне чадро уятни де вообще уже реклама қысқарта тұрса болады айтса милли канал рекламасы 10 минуттан көп кім біз айтамыз ахметке егеме егемес білмеймін ана мына 1 теңге қымбат болып қалды телевизор көрсіз көрсіз реклама жоқсыз ам реклама ашлемеш көмекінен көріп ayollarni shaxsiy gigiyena vositalarini juda ham ochiq-oydin ko'rsatishmoqda. И nima yana? Dori-darmonlar juda ham ko'pda. Xuddi kasal bo'lishingizni talab turganda, o'sha narsalar sal kamaytirilsa yaxshi bo'lardi. Pepsi kolalar haqida menga yoqmaydi. Bellayn haqida. Keyin suzanel gul qog'ozlari yoqmaydi. İctimai tarmoqlardan Telegram, Instagram, Facebooklarni tanlang birini desa, qaysi birini tanlagan bo'lardi? TikTok, shulardan. Menga Facebook ko'proq. Nima uchun? Chunki Facebookda anaqanga nima desam bo'ladi? Har xil odamlar bor, hammani kurgazori har xil, ma'lumot almashishingiz mumkin. Yaxshi yo'lda ishlatsangiz bo'ladi. Telegram ham yaxshi. Telegram endi qanday desam, oilaviy, qarindosh urug'chilikka kichkinaroqda anaqasi, a Facebookda ko'proq, Instagramda lekin ishlatmayman. Telegram. Nima uchun? Chunki Telegramdan hamma ham yomon maqsadda foydalanmaydi-da. Ilm olishga imkoniyat katta. Instagram, TikTokga qaraganda men Telegramni ma'qul deb bilaman. Yoshlarimiz asosan TikTokerlarga qiziqadimi bilmayman, yoqmaydi. Bittasini tanlash kerak. Men albatta Telegram tanladim. Nima uchun? Chunki yerda masalan Rustam o'rganmoqchi bo'lsangiz, kanallar bor-da, hech qanday prosta a'zo bo'lasiz, nuldan o'rgatasiz. Demak, qolganlarda o'rganib bo'lmaydi. Yo'q, o'rganib bo'ladi. Prosta TikTok bo'lmaydi, O'zbekistonda ishlamaydi, keyin Instagramda bunaqa joy o'rgatmaydi. O'zining Telegram kanaliga o'g'iradi. Va bor-bor Telegram kanali taqilamas. Faqat YouTube menga jahon siyosatiga qiziqaman, shuning uchun YouTube yoqadi. Men eng ko'p yangiliklar kerak, ya'ni ko'p. Telegram. Nima uchun? Odamlar bilan bog'lanishga qulayroq. Sizga Instagram, Telegram, YouTube hamda Facebook, TikToklardan birini tanlang deganda qaysi birini tanlaysiz? Instagram tanlardim. O'zim shu sohada ishlayman, SMM sohasida. Nima uchun aynan Instagram? Chunki SMMda asosiy ish Instagram va Facebookda bo'ladi. Instagram asosiy 80-70% ni egallaydi. Ijtimoiy tarmoqlardan Facebookda. Nima uchun? Facebookda asosan endi ham qulayliklar ko'p, ham unaqa bayo ko'p o'tirish holatlari bo'lmaydi Facebookda, xuddi Telegram jihatdan bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, deyarli aholining 65% ijtimoiy tarmoqlardan Instagram hamda Facebookni tanlashini, qolgan 35% esa YouTube hamda Telegramni tanlashini aytib o'tdi. Lekin aynan siz qaysi tarmoqni tanlagan bo'lardingiz? Xulosani o'zingizga qoldirdik. Sizlar bilan Shahrizoda Tabiba bo'ldi. Salomat bo'ling.
Hı-hı.